Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Deganda yigitlar alik olib qo'yish kerak, va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu deb. Chunki sizlarga yaxshilik bo'lsin, tinchlik bo'lsin, Allohning rahmati bo'lsin, barakoti bo'lsin degan odamga javob qaytarib qo'yish kerak. Bu islomimiz odobi. Islom bilasizlar, Allohning dini, dinning nizomi, tartibi, intizomini Alloh tuzgan. Shuning uchun musulmonman degan inson, hali bizda bir gap bor-ku, gapingga javob ber deydi-yu. Musulmonman degan gapiga amalda javob berish kerak. Amalda javob berishi nima bilan bo'ladi desa, o'sha Xudosi, Allohi dinida nimalarni taklif qilgan bo'lsa, u yoqadimi, yoqmaydimi, ma'qul keladimi, kelmaydimi, shuni bosh ustiga qabul qilish kerak. Shuni nomini islomga taslim bo'lish deydi. Taslim bo'lmaganlarni Alloh yoqtirmaydi. Mana sizni gapingizga kirmasa kimdir yoqmaydi, menga ham yoqmaydi, misol. Yo jiyanim, yo bolam, yo shogirdim, yo ishchim, yo kimdir hali men buyruq beradigan odam agar bir ishni buyursam, sal yuzini o'zgartirsa ham men achchig'im keladi, so'kaman yo nimadir qilaman. Shuni singari Allohning gapiga kirmaganlarni ham Xudo yomon ko'radi. G'azab degan narsa bor arabchasiga, o'zbek tiliga olganda achchig'i keladi degan. Alloh rozi bo'ladi, norozi bo'ladi degan so'z bor, bilasizlar. Ya'ni Alloh xafa bo'ladi. Ya'ni o'ziga itoat qilmagan bandasi bo'lib ham Xudo o'zi yaratgan, jon bergan, yuhi, hayot bergan, yumitu, o'sha hayotga tochka qo'yib o'ldiradigan Alloh bo'ladi. Ya'ni hayotni, jonni bergan Alloh o'ldiraman deydi. Men joningni olaman deydi. Shu e'tiqodda mahkam bo'lgan odam odam bolasidan qo'rqmaydi. Nimaga? Chunki sizga jonni men bermaganmanmi? Menga bas sizni joningizni olish. Siz menga jon bermagansiz, sizga bas meni jonimni olish. Alloh xohlagan kuni tug'ildik. Endi Alloh xohlagan kuni o'lamiz. Tamom. Agar Alloh qo'ygan chislo kelmasa, mashinada yonib ketadimi, o'zini osadimi, yo kislota ichib yuboradimi, nimadir sabab bo'lib tirik qolaveradi. Chunki 18 ta pichoq yeb o'lmagan odamni bilaman men. 18 marta tiqilgan, o'lmagan. Nimaga desa, endi meditsina aytadi, aytidan o'tib ketib qolibdi, suvakka tegib qolibdi, jigar tagiga o'tibdi, yurakni yonidan o'tib ketibdi deydi, sabablarni aytadi-yu. Lekin oxirgi bitta xulosa, Xudo uni o'lishini xohlamaydi. Tamom. Chunki Alloh xohlaydi, bo'ladi, Alloh xohlamaydi, u bo'lmaydi. Alloh xohlagan ishni bandalari to'xtata olmaydi. Alloh xohlamagan ishni bandalari qila olmaydi. Biz Allohimiz shunaqa buyuk Alloh. Allohu akbar degan so'zni sizlar ham aytasizlar. Allohu akbar, Alloh buyuk zot. Alloh shunaqa buyuk zotki, valam yakul lahu kufuwan ahadun. Xudo Qur'onda aytgan, hammalaring meni yodlagansizlar Ixlos surasini, jijiligimizda yodlaganmiz, go'dayligimizda. Endi yoshligimizda quloq bilan had deb o'qirdik, keyin o'g'na olganmiz. Qul huvallohu ahad deb. Shuni oxirida Xudo aytadiki, valam yakun lahu kufuwan ahadun. Unga deb Xudo o'zini aytadi, ya'ni menga deydi, hech kim kufu teng kela olmaydi deydi. Shu buyuk Allohning dinida biz, Alloh Qur'onda men sizlarga islomni din deb rozi bo'lganman deydi. Islom dinidan boshqa dinlar botil deydi arabchasiga, o'zbekchasiga noto'g'ri degan. Ular din deb qabul qilsa-da, lekin Alloh uni qabul qilmagan. Chunki meni huzurimda eng haq din bu islom deydi. Alhamdulillah, o'zi islom dinida qilib qo'yganidan yuqori ne'mat yo'q. Dunyoda Payg'ambar alayhissalomning hadislari bor, aytadilar, hadis payg'ambarning gapi. Hadis payg'ambarni qilgan ishlari. Hadis payg'ambarimizni ko'rib turib, sahobalar "Men Rasulullohni ko'rdim, mana bundoq qildilar, mana bundoq o'tirdilar, mana bundoq tahorat qildilar" deb Rasululloh haqlarida gapirilgan gaplar ham hadis bo'ladi. Ha, o'zlarini og'izlari bilan gapirgan gaplari ham Rasulullohning hadislari bo'ladi. Ya'ni payg'ambar alayhissalom hadislarida aytganlarki, Alloh dunyoda hamma narsani hammaga beraveradi. Bu nima degani desa, pul, chiroy, avtoritet, kuch, shustiriylik, uy, joy, mashina, boylik, mansab, uni hammaga beraveradi. Bu nima degani desa, mushrikka ham beraveradi. Ya'ni Xudoni yo'q deb dunyoda hozir 10 talikda turadigan bitta milliarder mushrik, molga sig'inadigan odam, butga sig'inadi. Endi men joyini aytmay qo'yaveray, mushrik, натуре mushrik. Lekin bitta soati 15 million dollarlik soatlari bor. Bir dona soat. Endi bitta soatiniki shuncha pulga olgan odam, endi mashinasi, unga bir narsa kerak bo'lsa, uni qanaqasini oladi, tasavvur qiling. Ya'ni payg'ambar alayhissalomda hadislari borki, agar dunyoni Xudoni narigi dunyoda Xudoni huzurida pashani qanoticha qadri bo'lganda, o'rni bo'lganda, de his qiling, pasha chivinni hayolingizga olib keling, o'zini emas, qanotini kerak bo'lsa ko'rinmaydi. Shu pashani qanoticha obro'si, qadri, o'rni bo'lganda dunyoni iymonsizlarga bir qo'ltim suv bermas edi Xudo degan hadis bor. Bir qo'ltim. Bu degani Xudoni huzurida dunyo, ya'ni kuch, pul, chiroy, mansab мусор ham bas. Мусор ham bas. Masalan, uyimizga мусор ni so'rab kelsa, dushmanimizga ham beraveramiz. Мусор ni so'rab kelsa, dushmanga ham olib ketaver deymiz. Eng yomon ko'rgan odamimizga ham. Ya'ni Alloh taoloning huzurida shu мусор chalik ham qadri yo'qligi uchun dunyoda hozir eng ko'p puli borlar Xudoni yo'q deydiganlar. Shu ham bitta ibratki, ey ko'zingni och, ey banda, ey uyg'on, uyg'on, shuni deb bir-biringni bir narsa qilib yubormagin. Hozir o'limlar tagida pul yotibdi. O'limlar tagida kibr yotibdi. O'limlar tagida mansab yotibdi. Aldov, bir-biriga zararlar, ozorlar, hammasini tagida, tubida qarasangiz dunyoviy bitta sabab yotadi. Yo mansab, yo bir-biriga kibr, yo pul, yo nimadir, nimadir, nimadir. Endi shu Xudoni ishorasi borki, ey mana ko'r, mana mani yo'q deydigan, kerak bo'lsa Xudoni ermak qilib nimadirlar deydiganlar dunyoda pul tomondan liderlar. Bu Xudo bizni musulmonlarga ogohlantirgani bu. Xullas, hali hadis davomini aytib beray. Payg'ambar alayhissalom shu dunyodagi hamma narsani hammaga beraveradi. Fohishaga ham, qimorvozga ham, mushrikka ham, musulmonga ham, yaxshiga ham, yomonga ham beraveradi, berishni xohlasa. Nimani bo'lsa beraveradi. Lekin bitta narsa bor. Alloh faqat do'stiga beradi. Mana siz bilan meni ham hech kimga bermaydigan narsalarimiz bor. Yaqin do'stimiz so'rasa, o'ylamay mashina deymiz. Mashinamizni kalitinimi yo oshna mashinangni berib tur, sotaylik, bir muammo bo'lib qoldi desa, mashina sot deydigan darajada insonni do'sti yaqini bo'ladi. Rasululloh shuni aytadilarki, Alloh bitta narsani olib qo'ygan huzurida, uni faqat do'stiga beradi, yaqin olgan odamiga beradi. U iymon deganlar. Bolalar, shu yerda o'tirgan bolalar, hammamizda iymon borda, Xudoga shukr, bu katta ne'mat bu. Buni pul bilan urushib, nimadir qilib qo'lga kiritib bo'lmaydi bu narsani. Dunyoda 5,5 milliarddan oshiq iymonsizlar bor, akalar. 2,5 milliard atrofida hozir mana shu 21-asrda iymonliklar bor. Bu degani alhamdulillah Alloh bizni ana 5,5 milliardni qatorida qilmadi, ya'ni iymonsiz, mushrik yo bir kofir qilmadi. Mana o'zi yaxshi ko'rgan bandalarni qatoriga qo'shib iymonni berdi. Ya'ni eng asosiy baza bor, Xudoga shukr. Ichimizdagi eng bir yomonimizda ham eng asosiy baza borda, alhamdulillah. Endi bitta katta problema bor, u bizni problema. Bizni muammo bor. U nima desalaring, Alloh bizga do'stlikni e'lon qilib iymonni berdi. Xudo do'stlikni e'lon qilib bo'lgan bizga. Bizni muammo shu iymonga loyiq bo'lib yashash. Ya'ni Xudo bizga do'stlikni e'lon qildi, endi biz o'sha do'stlikka loyiq bo'lib yashash. Bo'ldi, boshqa muammo yo'q. O'sha Xudoni do'stligiga loyiq bo'lib yashaganlar jannatga kiradi. O'sha do'stlikka loyiq bo'lmaganlar jannatga kira olmaydi. Mana siz yomon ko'rgan odamingizni uyingizga, ofisingizga kirgizmaysiz. Misol men kirgizmayman. Bir narsa qilib yurib kirgizmayman, harakat qilaman. Endi nagli yo'qol deb yubormasam ham, lekin harakat qilaman, yo eshikni ochmayman, yo bittasiga bor ketkazib yubor deyman. Endi insonda bo'ladi-ku yomon ko'rgan odami, u uyimga keladimi, ofisimga keladi, mashinamga o'tiraman deydimi, ishxonamga borib harakat qilaman kirgizmasligi. Nimaga men uni yomon ko'raman? Xuddi shuni singari akalar, Alloh yomon ko'rgan odamini, bandasini jannatga kirgizmaydi akalar. Никак kirgizmaydi. U akaxon aytib qo'ying, alo deb qo'ying, eshikni ochsin, oldin hali metallarda alo alo bilan borilardi-yu. Aytib qo'ying, kirsin deb stressdan kirib chiqish bir narsalar bo'ladi. U aqli o'tmaydi endi u akaxon, ukaxon, talpa, oshna yo'q, bitta joyga borib kelaylik. Alo alo, u bir zotni zo'r gaplari borda, hozir rosa shu круг ka tushadigan gap. O'zi hamma musulmonga ham tegishli-ku. Men bu shu круг ka deganim shu atrofda yosh yigitlar o'tiribmiz-da endi. Biz ham o'sha sizlar tug'ilib o'sgan joyda tug'ilib o'sgan bolamiz. Bir zotni zo'r gaplari bor. Xulosa qilsa yaxshi ta'sir qiladi. Aytadilarki, dunyoga qandoq kelding bilasanmi deydi. Qip yalang'och kelding deydi. Ya'ni onadan tug'ilganda birov brend bir krossovka bilan tug'ilmagani, to'g'rimi? Qip yalang'och kelding. Ya'ni usti boshing yo'q, yalang'och eding. Bir tiyining yo'q, puling yo'q edi. Mansabing yo'q edi, kuching yo'q edi. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Endi ey banda deydi. Unutma deydi. Xuddi shundoq ketasan nari dunyoga deydi. Kiyimsiz, kuchsiz, pulsiz, mansabsiz. Любой ni g'assolni birinchi gapi bor, yechintir deydi. Mana nechta o'likni yuvishda, kafanlashda qatnashgan bo'lsak, g'assol keladi-yu, nechida janoza deydi. Ha, 2, 3, 4, 5, 7 deb qaraydi, bo'ldi, 10 tagamda tayyor bo'lish kerak deydi. Давай, kech qolyapmiz, olib kel 4 paqir suvni deydi, yech deydi. Hamma yo'qni qip yalang'och yech deydi. Bitta latani kindikdan tizzagacha tashlaydi, quy suvni deydi. G'assol degani мойщик degan. Ya'ni odamni мойщик i. Yuv deydi. Ani bizda pichiladi deydi, kapan pichyapti deydi. O'sha kapan ko'rsangiz to'ylarda, o'tinxona, qo'yxonalarda o'raydigan o'sha bo'z. O Misr paxtadan lata olib kelibdilar degan so'z ketmaydi. Olib kel deydi, o'raydi o'shanga. Birinchi so'z shu. Birinchi qilib yalang'och o'ladi. Hatto protez tishi bo'lsa, tillo bo'lsa olib qo'yiladi o'sha ham. Agar qo'yilgan tillo tish bo'lsa, uni sug'urib bo'lmaydi. Chunki payg'ambar alayhissalom tiriklar nima bilan ozorlansa, o'liklar ham shu bilan ozorlanadi deganlar. Shuning uchun tirikka qandoq hurmat ko'rsatilsa, siz o'lsangiz biz, man o'lsam sizlar shunaqa hurmat ko'rsatishimiz kerak bir-birimizga, o'ligimizga ham. Ana endi deganim pulsiz keluvdingmi, pulsiz ketadi. Mana misol mani onam o'tganlar, dadam o'tganlar, onamdan bitta ikkita taqinchoqlari qolgan. Bilarzuymi nimadirlar sotsa 3-4 ming dollar bo'ladigan narsalari. Lekin sotmadik, qabrga birga qo'ymadik. Chunki bu isrof, bu harom bu. Agar mumkin bo'lganda добавка qo'shib turib yana qilardik kerak bo'lsa. U mumkin emas. Foyda ham yo'q birinchi. Man dadam vafot qildilar, dadamda uylari qolgan. Ha, uylarini o'ldim deganda 60 ming yo 80 ming dollarga olar edi. Sotib 8 pachkani o'sha kafanga qo'shib o'rab ko'mganimiz yo'q. Birinchidan ko'mish, unaqa qilish isrof, harom bo'ladi. U foydasi ham yo'q. Hatto qabrni teshigigacha pul ishlaydi xolos. Devor uradi-ku. Shu urganda devorda bag'da qoladi. Kuch, pul, tanish, shustiriklik, urushqoqlik, любой qoladi. Endi qabrning ichida bu narsalar ishlamaydi. Keyingisi o'lik. Manman deganlar o'ldi, misol kuchda ham, obro'da ham. Nima bu? Stalinlar o'lib ketgan. Stalinni kattalar yaxshi taniydi. Mana u o'lik qayerda birovda, mani unaqa qilmagin, sekinroq cho'miltirgin yo sekinroq teshikka tiqqin deyolmaydi. Quvvati ham yo'q, o'ldi u tamom. Deganim Xudo Qur'onda. Innaka mayyitun innahum mayyitun deb Xudo payg'ambarimizga aytgan. Albatta siz o'lasiz va boshqalari ham o'ladi deydi. Boshqa bir oyatda hammang любой o'lasan degan oyat bor Qur'onda. O'lmaydiganing yo'q deydi. Boshqa bir oyatda hammang o'limdan qochasan deydi. O'lgisi kelmaydi. Manman degani ham iltimos o'ldirmanglar deb baqirganlarni qulog'imiz bilan bo'lmasa ham 5-6 kishi eshitganini eshitganman. O 4-5tasi yiqitalmaydigani ham iltimos o'ldirmanglar deb borgan. Lekin o'shalar ham o'lib ketdi. Ajali ekan yetdi, keldi, o'ldi. O'lgan ham o'ldirgan ham qiyomatda endi javob beraveradi. Endi o'zi nima bo'lgan orasida endi qiyomatda Xudo o'zi разбор qilib oladi o'zi. O'zi chiroyli qilib разбор qilib, birovni haqqi birovda qolmagan va qolmaydi ham. Bu dunyoda qolishi mumkin. Ba'zi bir bezbetlarda, ba'zi bir haromxo'rlarda, ba'zi bir zo'ravonlarda, ba'zi bir hezalaklarda yo ba'zi bir qochoqda yurgan, побег da yurganlarda qolib ketishi mumkin. Lekin qiyomatda hech kimning haqqi birovda qolmaydi. Chunki Alloh men ham mendan zo'rman dedimi, любой odamning haqqini olib beradi Alloh. Eng asosiysi shu qiyomatda Allohimning oldiga borib lo'pma-lo'p kelganimda men nima deyman degan savolni berib odam orqaga qaytaverish kerak задний ga. Hali ba'zi birlarda shunday fikr borda, bizda задний yo'q deydi, только вперёд deydi. Yo'q. Eng katta xato shu yerda. Qachon musulmon odam задний ga beradi? Xudo qilma degan ishda 100% Xudo qilma degan ishda, misol men o'zim gapimga ham, tilimga ham javob beraman. Nimani qilma degan bo'lsa, hammasiga sharoitim bor. Pulim ham yetadi, kuchim ham yetadi, дух im ham yetadi, любой ga yetadi. Mana shu yerda kim nima qilayotgan bo'lsa, kayf qiladimi, zino qiladimi, zo'ravonlik qiladimi, мошенник lik qiladimi, qumor o'ynaydimi, любой biladi. Bu katta ketish emas. Inson qilgan ishni inson qiladi. Mana men ma'ruza qilalyapman, siz ham qila olasiz. Boring o'qing madrasada 4 yil. Mana mikrofonni beraman, qiling ma'ruzani. Odam qilganda odam qila oladi. Lekin musulmon odam har qanday vaziyatda u nafsiga yoqmaydimi yo birov bilan o'chakishganda ham Xudosi qilma degan ishga shunday kelganda bo'ldi deydi. Shunday qo'lni ko'taradi. Kimga? Xudoga, bandasiga va Xudo bo'ldi, Xudo deb bo'ldi, xo'p bo'ladi deydi. Urushish harommi? Xo'p bo'ladi. U xo'p bo'ladi deganda kimdirlar noto'g'ri tushunar ekan uni. Yo eplanmadi, yo дух i yedi. Qaqa u tishni ko'ylashdan oson narsa birovni urib qo'yish. Mana tish ko'ylaysiz hozir ovqatda buni tiqilib qolsa. Shundan oson narsa. Bu katta ketish emas buni. Yani qanaqa qabul qilsang qilaveringlar. Lekin Xudoyimizga qo'lni ko'tarishimiz kerak. Xo'p bo'ladi Xudo. Zino qilmaymi? Xo'p bo'ladi. Sharoit 1000 xo'p bo'ladi, qilmayman. Harom yemaymi? Мошенник lik, qumor, yolg'on, aldov, ha, xo'p bo'ladi. Agar haromdan pul topishga Xudodan qo'rqmaganimizda hozir boshqacha yashayotgan bo'lardi. Haromdan qo'rqilganligi uchun payg'ambar alayhissalomning gaplari bor, halol tomchilab keladi. Bu piyola to'ladi, sekinroq to'ladi. Harom sel bo'lib keladi, vajjat to'ladi. Yeganda ham ko'rdik, yedirganda ham ko'rdik va ko'raveramiz ham. Birovlarning haqqini yeganda ham ko'rdik, yedirganda ham ko'rdik. Birovning haqqidan qo'rqmaganda ham ko'rdik, qimorvozni ham ko'rdik, zinokorni ham ko'rdik, алкаш ni ham ko'rdik, наркош ni ham ko'rdik, zo'rini ham ko'rdik. Ba'zi biri o'lib ketdi, ba'zi biri jinni bo'ldi, ba'zi biri nogiron bo'ldi. Alloh unutmaylik bolalar. Shu siz bilan meni yo'qdan bor qilgan Alloh dinida nimanidir qilma dedimi, ey akalar? Qilma deb запрет qo'ydimi? Biling, dunyoda undan yomon ish yo'q. Xudo eng yomonini biladi va bizni qaytargan. Nimaga? Bizni yaxshi ko'radi Alloh. Shuning uchun zino qilma, СПИД o'lasan, сифилис o'lasan, xor bo'lasan, sharmanda o'lasan, yo съёмка пьёмка qilib montaj shantaj qilsa, tayyor sog'in sigir bo'lasan deydi Xudo. Shuning uchun qilma buni deydi. Kayf qilma dedi. Nimaga deb o'ylaysiz? Siz kayf qilsangiz, malka, siz наркош, yana bittasi bir narsa bo'lsa, Allohimizga zarar bor deb o'ylaysizmi? Siz bilan mendan zo'ri ham Allohga zarar bera olmaydi. Lekin Alloh bizni tuqqan onamizdan ko'ra yaxshi ko'radi. Millionlab ziyoda. yaxshi ko'radi va Alloh har bir ishda avvali va oxirini biladi. Shu narsalarni oxiri тупик ligi uchun kayf qilma dedi. Qimorni oxiri тупик ligi uchun kayf qilma dedi. Oldin bermaganda o'ldirib yuborishardi. Oldin. Biz yoshlik davrimizda haqiqatda o'ldirib yuborishardi. Bunaqa voqealar ko'p bo'lgan. Lekin hozir ham shunga boradigan holatlar bo'ldi va bo'lyapti. Lekin juda ko'p men o'zim taniydigan oilalarda dadasini kapanga doqib yubordi, o'sha kerak bo'lsa bunni nartalmaydigan bolachalar. Dadasini kapanga doqib yubordi. Ha, bizni dadamizni, onamizni bizni oyoqqa turg'izgungacha bo'lgan qiynalgani yetar endi, bo'ldi. Endi biz otamizga, onamizga endi problema olib kelmaylik endi, наоборот. Bizni qiynamasdan katta qildim, endi biz ham ularga qiynamaylik endi, ular qarib, endi biz rohatimizni ko'ramiz, ko'raman deganda uchastkoy baqa keling deb dadamiz chaqirib tursa, to'rttasi kelib dadamizga baqirib tursa. Shuning uchun ikkita farzand odatda ikkita narsani uyga olib kirar ekan. Bittasi padaringga la'nat, ikkinchisi otangga rahmat. Bu padaringga la'natni birov bekordan bekor gapirmaydi. Men qanaqadir o'tkazib yuborsam, yomon ish, zarar, ziyon, ozor, nimadir, nimadirlar qilsam, oxiri meni aytadi-da. Padar bu dada bu. Padar bu ona bu. Padaringga la'nat degani dadang bilan onangga Allohning la'nati bo'lsin degani. Sig'dira olasizmi shuni? Ani buyini degandan yomon bu. Hali buyini degan oqtarib yuradigan bolalar bor, святой imdan keldi, gapiga javob bersin, so'kinib o'lsin. Shariatda so'kingan odamdan so'rab ol degan joyi yo'qmi? Ha, yo'q. Buyundan kelganga buyisidan kelib so'kin degan joyi yo'qmi? Ha, tek qo'y deganmi? Bo'ldi, tamom. Agar so'rab ol deyilganda u boshqa masala edi. So'kinaversin mayli, lekin undan ko'ra yomon gapga nimaga bu darajada qattiq turmaymiz? U nima edi? Padaringga la'nat degan so'z. Ya'ni mana sizga nima yoqmaydi? Mana nima, mana siz bir tiyinga olmay qo'lim uchini bersam, yo men bilan biznes ish qilsangiz, нагло sizga xiyonat qilsam, yo aldasam, yo yolg'on gapirsam, sizga yoqmaydimi? Yoningizda yetalab yurgan ayolingiz, qizingiz, singlingizga go'laysam yoqmaydimi? Onangizdan kelsam yoqmaydimi? Gapirib turib qoqsam yoqmaydimi? Sizga yoqmagan ishni oshna bizga ham qilmang o'sha ishni. Hezalaysiz, bir gapirib turib urib yiqitib qo'yib katta ketadigan qo'shtirnoqchiligi hezalanglar. Qo'rqoq oldin mush ko'tarardim. Nimaga aytgan deb o'ylaysiz biz bobolar? Мужик bobolar o'shalar bo'lgan biznikilar. Shu bobolarimiz erkak bo'lgan shular. Bekorga bu aytmagan bu maqolni. O'tirib chilimni chekib aytishmagan bu maqolni. Qozonga yaqin yursang qorasi yuqadi, ilonni bolasi ilon bo'ladi, chayonni bolasi chayan bo'ladi, baliq boshidan ayniydi degan gaplar chilim chekib kayfda aytishgan deb o'ylaymiz. Наоборот, taqvodor, ziyolik, olim bobolarimizni maqollari bular. Ha, bugun bir zotni gaplari bor-da, Xudo qilmadigan gunohlarni kulib maqtanib qilganlar yig'lab xor bo'lib do'zaxga kiradi akalar. Lekin Xudo qil degan chiroyli ibodatlarni siniqlik bilan, ko'z yoshlar bilan qilganlar gerdayib, go'rdek kulib jannatga kiradi degan. Ha, mana shu 5 yil, 10 yil, 20 yil orqaga qayting, mana bunday qaytib ko'ring. Endi sizlar ko'plaring yoshsizlar, eslanmaysizlar endi. Bu birov yaqiniga borib ko'risha olmaydigan odamlar. Hozir birov qo'lini ushlamaydi, qo'li bermaydi birov. Ko'rishmaydi. Xudo shuni xorlab qo'ydi. Xudo obro' beruvdi, pul beruvdi, kuch beruvdi, avtoritet beruvdi, kibrlanib birovni bir tiyinga olmay qo'ydi. Mana hozir kuchini oldi, avtoritetini oldi, pulini oldi. Mansabini oldi. Birov bir tiyinga olmaydi. Xudo xorlab qo'ydi. Aka, любой imizni kuchimiz ketadi. Mana shu yerda 30 yil oldin birovning yoniga bora olmaydigan bolalar ham o'tiribdi. Tavbasini qildi, Allohiga на колени o'tirdi. O'tiramiz Allohimizga. Lekin ilohim o'sha kunni harom qilsin, inson zotiga o'tirmaylik на колени. Xudoga tizzalaylik. Mana hozir на колени o'tirib shom o'qidik Xudoga. Faxr biz uchun bu. Mayli shimimizni tizzasi chiqsin. Mayli tizzasi kirib bo'lsin. Mayli orqasi g'ijim bo'lsin. Faxr bu на колени. Lekin bugun hayotimda mendan ko'ra yaxshiroq bilasizlar, mendan ko'ra chuqurroq bilasizlar. Bugun hayotda nimalar bo'layotganini. Xiyonatlar, zinolar, Birovlarni ayolini, qizini, xotinini yo'ldan uraman deyotgan крыса lar. Kim bular? Ha, zino bu qarz deyilgan. Shu yerda bo'lsang, sen qaytmaydi deb o'ylaysanmi sen? Shu yerda agar bo'lsa shunaqa bolalar. Ha, sanga o'xshagan bitta tushunmagan bo'lsa ham bitta erkak, bitta vatandoshing, iymondoshingni singlisi yo xotini, yo opasi, yo singlisi. Payg'ambar alayhissalomning oldilariga kelib, bir yangi islomga kirgan odam hammasini qilaman, ro'za tutaman, namoz o'qiyman, hammasini qilaman, kayf tashlayman, bo'ldi. Lekin ey Rasululloh, menga zinoga ruxsat bering deydi. Zinoga ruxsat so'raydi. Endi tushunmaydi endi u payg'ambar qiladi, qilib beradi deb o'ylaganda, ey bu Xudo qilma degan, bu mumkin emas deb Rasululloh savol beradilar. Onang bormi deydilar. Ha, onam bor. Singling bormi? Bor. Xotining bormi? Bor. Opang bormi? Bor. Amma xoling, ha, hamma o'sha bizga tegishli bo'lgan ayollar unda ham bor ekan. Shunda Rasululloh qarang javoblarini. Shu senga tegishli bo'lgan ayollarni birortasi bilan bir erkak shu ishni qilsa rozi bo'lasanmi dedilar. Shunda haligi odam endi iymonga kirgan, ey Rasululloh, tavba qildim, bo'ldi, bu ishni qaytib qilmayman deydi. Ha, bugun nimalar bo'lib ketyapti akalar? Endi qo'polcha bir откровенный roq gapiraylik. Itarayotgan ham musulmon, itarilayotgan ham musulmon. Yo'ldan urilayotgan ham muslima, yo'ldan urayotgan крыса lar ham musulmon. Uyda to'y qilsa xatmi qiladi. Uyda o'lim bo'lsa do'ppi kiyib turadi. Aldayotgan ham musulmon, aldanayotgan bechora ham musulmon. Kalta yeyotgan ham musulmon, urgan ham musulmon. Akalar, yer Xudoga aytarkan, ey Xudo, men bo'ldi, bandalaring ko'tarmayman men. Maydalanib ketaman dirka. Xudo biladi, so'raydi, nimaga dirka? Desa, yer aytar ekanki, mani ustimda bir musulmon ikkinchi musulmonni qonini to'kyapti. Urgindan qo'rqib, turmadan qo'rqib emas, bu ishlarni to'xtatish. Allohdan qo'rqib bo'lsin. Allohdan qo'rqib bo'lsin. Nasha ekmaslik organdan qo'rqib emas, Xudodan qo'rqib bo'lsin. Turmadan qo'rqib emas, Xudodan qo'rqib bo'lsin. Nimaga? Unutmaylik, Xudo nimani qil dedimi akalar? Xudo so'rab oladi. Mana shuni so'rab oladi desa bo'ladi. Siz mendan, men sizdan so'rab ola olmasligimiz mumkin nimanidir. Xudo libbo'ydan so'rab oladi. La tusalunna degan, albatta so'ralasan degan. Kim so'raydi? Xudo so'raydi. Qil degan ishlarini ishlaringda bilmaydiganlaring yo'q, hammalaring bilasizlar Xudo nimani qil degani. Xudoyingiz, Robbingiz, Allohingiz, meni ham Allohim. Namoz o'qi, jumaga bor. O'zingga kerakli bilimlarni ol, dadangga, onangga чётко qara. Ko'chada святой святой deb публика ga o'ynaydi, uyga kirsangiz onasiga baqirayotgan bo'ladi. Men публика deyman shunaqalar. Uyda otasiga, onasiga sharoit qilib bermaydi, komfort sharoit qilib bermaydi. Ko'cha demish, busidan kesemish, undan so'rab olsam, so'rab olmasaymish, minus bo'lamish, minusingga san shunaqalar. Sen kimsanki birovga minus plyus qiladigan? Kimsan sen? Siz kimsizki, men kimmanki, sizga minus desam nima bo'ladi? Xudoni minusidan qo'rqaylik akalar. Xudoni plyusiga harakat qilaylik akalar. Qil dedimi so'raydi. Mana bugun jumamidi? So'raydi. Bording, bormading so'raydi. Shomdan so'raydi, asrdan so'raydi. Peshindan so'raydi, bomdoddan so'raydi. Xufton endi bo'ladi. Bo'lib qoldi ham xufton. So'raydi. Uylandingmi, xotindan so'raydi. Xotin omonat, Allohning omonati. Xiyonat faqat xotinda bo'lmaydi. Xotinga emish bitta SMS kelib qo'ysa, tamom, urgan, so'kkan, dadangni chaqir. Birinchidan bu SMS qana keldi, adashib kelib qoldimi, nima bo'ldi? Герой, sen qilib yurgan zinoing hali qaytgan yo'q, hali герой. Bitta oila kelyapti. Qizni hali haqiqiy talpada bo'ladi, mana gematoma bo'lib, qorayib, o'ng qo'lda urgan bo'lsa, mo tomoni. Hali qizni men сетка ning ichiga chiqib urush chiqibdi deb o'ylabman. Eri uribdi, mana shu bizni territoriyada bo'lgan. Endi adresini точно aytmay qo'yavering. Keyin so'radim. Kuyovmish, o'sha дом da yashar ekan. Дом da qarasa, kelyapsa, pardadan kelin ko'chaga qarab turgan bo'lgan. Kirib qoqqanlar. Nima bo'pti qarasa? Nima bo'pti qarasa? Mana savol, kim ichimizda eng taqvodorman, man Qur'onni teskarisiga o'qib tashlayman deydigan, qani aytsinchi, nima bo'pti qarasa? Nima bo'ladi? Akalar, Payg'ambar alayhissalom hadislari bor, gaplari bor, eshitaylik. Agar san deydilar, bizga aytadi erkaklarga, agar san o'zingga tegishli bo'lgan ayollarni begona erkaklardan qanchalar pokiza bo'lishini xohlasang, san o'zing begona ayollardan shunchalar o'zingni toza tut. Yana ham Xudo saqlayapti akalar bizni. Bu yeyotgan qandlarimizga, go'layishlarimizga, yozishayotganlarimizga, yo mashinada yo atta-batta qilayotgan ishlarimizga yana ham какой привет, такой ответ bo'lgan yo'q. Xudo saqlasin. O'zingga o'xshagan qiz uchraydi uylanganingda desa, ma'ruzalarda bolalarni ko'pini ko'ramanda bunday qiladi kallasini. Nimaga deb o'ylaysiz? O'zini yeb yurgan qandini biladi-da. Endi savol, mana shu ichimizda eng rasvo boladan 150 tasini qo'lidan o'tgan, yemagan qand qolmagan qizni xotin qila olasanmi deydi. Yorib yuboradi shu gapga. Ras shunaqami? Endi akalar, qandoqasiga pokiza qizni nopok bolaga Xudo beradi? Yoki nopok qizni pokiza bolaga qanday qilib Xudo beradi? Bermaydi. Xudo Qur'onda poklar poklarga degan. Yomonlar yomonlarga degan. Shuning uchun tavbani kechi yo'q. Hech ham Allohning oldiga betavba borib, nursiz borib, itoat qilmasdan borgandan ko'ra hozir, bugun xulosani qabul qilib, o'ng'almoqchi bo'lsangiz, kurukni o'zgartiring. Kuruk. Kurukda ish ko'p. Hali qozonga yaqin yursang qorasi yuqadi degani, qoradan murod bu qozon haqidagi maqol bas akalar. Qora qozon degani yomon bolalar degani. O'rtoqlaringga nazar solinglar. Zinokor, qimorvoz, urushqoq, kayf qiladigan, g'iybatchi, mayda gap, gapiga javob berolmaydigan, kazyol, krisa sifat bola bo'lsa, yo o'naylik, yo yo'qalaylik o'shanda. Unga yo'qaldi, siz qo'pol tuylar, o'yisini yo'q bo'lib qoling. Shunday yo'q bo'lib qoling. O'nalgimiz kelyaptimi? Yo'qotish kerak. Yo u o'rtaqni o'naylik, qora qozonni oq qozon qilaylik, yo sekin ketaylik. Sabab bolalar qabrdagi voqealar, qiyomat kuni va qiyomat kunidagi haqdagi gaplar bu to'qma obraz emas akalar. Sizni va meni yo'qdan bor qilgan buyuk Allohu akbar bo'lgan buyuk Allohimiz aytgan, "Ey qiyomat haq, ey qiyomat bo'ladi. Ey bandam, tarozi qo'yaman. Tarozida amallaringni men bitta-bitta taroziga, bir pallaga hayotimizda qilgan yaxshi ishlar, hayotimizda qilgan yomon ishlarni ikki pallaga bittadan qo'yib, Xudo Qur'onda aytadi: "Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya." Kimi yaxshi amallari og'ir kelsa, u jannatga kiradi. Va amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kimi agar yomon amallari og'ir kelib, yaxshi amali kam kelib qoladigan bo'lsa, bitta kim bo'lsa ham deydi. Hojakami, domlami, qorakami, farqi yo'q. U domlaga, hojakaga, qorakaga do'zax yo'q degan joyi yo'q. Kim bo'lsa ham deyapti. Tarozisi gunohi og'ir kelib, savobi yengil kelib qolsa, u do'zaxga tushadi deyapti akalar. Shetdan qo'rqaylik. Mana imina shetdan qo'rqaylik. Men harom ishlarimni shundan qo'rqib tashaganman. Endi nima harom ishlarimni o'zim bilaman, Allohim biladi, meni 3-4 ta o'rtoqlarim biladi. Oldingi maktab 23 ta o'qiganman birinchi, keyin 1 da o'qiganman. Shu boshqa narsa u o'ldiradi, tiqadi, so'yadi, qamaydi, bu narsalar to'xtata olmagan. Do'zax, Xudo norozi bo'ladi, do'zax abadiy, atdan chiqib ketib bo'lmaydi, qutulib bo'lmaydi degan narsa qo'lni ko'tartirgan. Bo'ldi, xo'p bola. Nima desa desin, nima desa desin, u siz kimsizki gapingiz nima bo'ladi, man kimmanki gapi nima bo'ladi. O'sha круг da yurgan bitta bola o'sha yomon ishni qilib olmasa darrovdan, domlani yoqib olma. Kerak bo'lsa tavba qilganda издеваться qiladigan bolalar bor. Kecha nima eding? Kecha bas, hozir mana. Hozir mana shu yerda hali zagsga qana borib keldilar misol. O'sha bola tavba qilib bo'ldi, endi men bunaqa bema'ni to'palan qilib, qiychuv qilib, mahallalar to'zdi, unaqa qilib men endi zagsga bormayman desa, demak, bir deganda odam mana Bishri Xofiy алкаш bo'lganlar avliyo bo'lishlardan avval mayxonadan kelmaganlar u kishi. Ya'ni yalang'oyoq Bishr ismlari, Bishr al-Xofiy taxalluslari. Yalang'oyoq Bishr degan. Kayfda kelayotganlarida yo'lda bunaqa qog'ozda Allohning buyuk la ilaha illalloh kalima kinosini ham ko'rgansizlar. YouTube'ga kirib yozinglar, Bishri Xofiy avliyo kinosidan chiqadi. Shuni olib yuvib, tarab devorga qoqib uxlaydilar. Kayfda uxlaydi. Xudo qalbini o'sha uxlaganda qalbini ochib, bizni ismimizni buyuk qilganda endi buni ham buyuk qilamiz. Qulfi dilini ochib aytadilarki, nimaga yalang'oyoqsiz yurasiz? Umrbod yalang'oyoq yurganlarda keyin aytadilarki, Alloh qalbimni ochib Allohimni tanigan kunim oyog'im yalang'oyoq edi. Endi до конца yalang'oyoq yuraman deganlar. Endi bunda ham bir hikmat bor endi. Bu degani tavba qilgan bola ertadan yalang'oyoq yuring demoqchi emasman. Shuna bo'lsinki, lillah deydi arab tilida. Alloh uchun любой qilayotgan yomon ish kechaylikda. Tasavvur qiling, siz uchun o'zi bitta ishda turib bersam, o'zi qandoq yaxshi ko'rasiz. Menga ham turib bergisi keladi va hokazo. Bitta banda bandaga qiynalgan kunida bunday turib поддержка qilib, ya oshna deb hech bo'lmasam shirin so'zi bilan turib bersa o'zi qanchalar xursand bo'ladi. Ha, endi Alloh uchun bitta yomon ish tashlaylikchi. Bir ruscha, endi men ruschani uncha bilmayman, bir ruschada o'qib qolgandim. Agar sani orqangda, поддержка ngda, bu degani крыша bo'lib Alloh turgan bo'lsa, ro'paringda kim bor, senga nima qizig'i bor deydi. Aka, bugun shaharda yo bitta boyrog'i yo bitta tuzukroq ishlaydigan bilan bitta joyda abid qilib qo'yib, kerak bo'lsa suyini uxlamay yuradigan bolalar bor. Bitta odam bilan yaxshi bo'lib qo'yib. Ha, endi o'ylang, u nima rosa borsa, joyi kelganda, bo'ldi, biz ukamiz bo'ladi desa, bitta ishimiz tinchishi mumkin. Agar o'sha ham telefonni o'chirib olmasa. Hozir alo siz уже не зона bo'lib qolyapti. Уже sizga kelgan muammoni kelishidan oldin ularga yetib bo'ladi. Shuni blok qiladi, endi ish bitib shikal bo'lgandan keyin oshna vaqt aytmasdan turaveradi. O'zi hamma yo'qni biladi hammasi. Shuna tanishlar ham bo'lsa o'zlaring uchun bilib olinglar. Chunki Luqmoni Hakim, G'azzoliy Ihyo Ulumiddin kitoblarida do'stlik bobida haqiqiy do'stlarni ikkita qo'lga o'xshatganlar. O'ng qo'l va chap qo'l. Aytadilarki, musulmon do'st deydi, o'ng qo'l bilan chap qo'lga o'xshaydi deydi. Senga savol deydi. O'ng qo'lingda ish qilayotganingda deydi, qiynalganingda biror marta chap qo'lingga kel yordam ber deganmisan deydi. Yo'q. Men bananni hozir olib, bundan olib archmoqchi bo'lsam, chap qo'limga aytmayman men. Chap qo'l avtomatik kelib uchun ushlaydi. Xayolimga ham kelmaydi bu narsa. Bu nima degani desa, agar siz va man agar haqiqiy do'st bo'lsak boru, siz qiynalsangiz sizga menga assalomu alaykum yo qora aka yo oshna deyish shart emas agar men haqiqiy do'st bo'lsam. Topib chap qo'ldaqa yo o'ng qo'ldaqa shunday kelaman, oshna nima muammo? Nima problema? Nima bo'lyapti? Nimaga bunaqasan? Deyish kerak o'zi aslida. Alloh Qur'onda taavanu degan, bir-biringni поддержка qil degan. Bugunchi qo'pol bo'lsa ham aytaman. Ko't ko'ylayapti musulmon musulmon. Musulmon musulmonni yutug'ini ko'rolmaydi. Hasad, tuzukroq mashina minsa yonadi. Tuzukroq do'kon ochsa сахар bo'lib qolyapti, yonib kuyganida. Musulmon bunaqa bo'lmaydi. Alloh Qur'onda hammangni qalbingni bilaman deydi akalar. U bir-birimizga achon-machon qilib, bormiz oshna tuzukmisiz, ko'rinmaysiz. Bu muomalani yetib qo'yamiz bilasizlar endi bu atrofdagilar endi. Keldilar, ketdilar qilib. Lekin agar Xudo saqlasin tilimiz bilan dilimiz, ichimiz bilan tashimiz bir xil bo'lmasa, uni arab tilida munofiq deydi. Qur'onda Xudo. Munofiqlarga do'zax va'da qilgan. Shuning uchun bolalar, endi man o'sha botqoq yo'lda yurib, ko'rib, shoq dum chiqmagani uchun ko'rib, real tirik kim desa ko'rsatavering bizni. Bizni mana shu yerda ikkita uchta akalar, mana shu misolni o'ring. Mana shu o'sha botqoqliklarda yurib ko'rib, keyin Xudoni hidoyat yo'liga o'tib, qaysi yo'l to'g'ri, qaysi yo'lda yutuqqa erishganimizni ko'rib, tirik odam, mana sizga real gapirib beryapman shu narsani man sizlarga. Akalar, u tepada aytib eslangda bo'lsa, Xudo nimani qilmadi dedimi? Planetada undan yomon ish yo'q. Xudo terib, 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 terib hamma yomonni Qur'onda списка sini nomi bilan aytib qo'ygan. Unaqa yomon ishlarni qilmanglar deb qo'ymagan. Qumor o'ynama degan. Kayib qilma, zino qilma, козёл lik qilma, издеваться qilma deb aytgan arab tilida. Vaylul li kulli humazatil lumaza deydi Xudo Qur'onda. Издеваться qilib, laqab qo'yib, ermak qiluvchilarga do'zax bo'lsin deydi. To'g'ri tarozi ishlat biznesingda deydi. Bugun mashinani пробег ini qaytarayotgan kim? Mushrikmi? Satta o'sha mashina burishdan 80 burish hoji bo'lsa kerak. Qaytaryaptimi? Haromxo'r o'sha hojimi, u kim bo'lsa, soqoli bormi, boshida oq do'ppisi bormi? Mashinani пробег ini qaytarib, naglibdi musulmonga. Tepada aytdim-ku, qo'pol bo'lsam aytaman, musulmon musulmon itaryapti deb. Dollar bozor, tillo bozor, temir bozor, taxta bozor, kiyim bozor, nagli Xitoyda chiqqan birka Turkiyaniki, Turkiyaniki deb sotyapti ustivosh purishlar. Men ishim, soham shu bo'lgani uchun bilaman. Temir puri stenkada aldayapti. Boshqa zavodni temirini Begavot zavodniki deb sotyapti. 3.2 taxtani 3.5 deb sotyapti. Dollarni farshiviyligini bilib turib pachkani ichiga tiqyapti. Kim shu? Kim shu? Tasavvur qiling, bir musulmon iymondoshini bilib turib qilyapti shu ishni. Bu qani biz islom nimada deb o'ylaysiz? Uyda o'lim bo'lsa, to'n kiyib, do'ppi kiyib turishda deb o'ylaysizlar bolalar? Yo nikohda причёска buzilmasin deb do'ppini ham ermay qilib, nima qilib sekin boshga qo'yib qo'yadi. Kiyma, oshna do'ppi, do'ppini nimani qilib beradi? Hal qilib beradi u. Nikoh paytida. 37 yil kiyilmagan do'ppi, endi 3 minut kiyib bir narsa bo'lib avliyo bo'lib qolasan. Shuni islom deb tushunadi. Va bir kun bitta opa kuyov bolani ammasi ekanmi, xolasi ekan, bitta nikohda o'qiyapsam, to'nga oq ip ushlab, to'n issiqda kunda to'y bo'ldi. Nima qilasiz to'nni desam, ha kuyovni ustiga yopib qo'yish. Kim aytdi, yopmasa bo'lmaydi, yo'qoting to'ningizni dedim. Qo'lingizda nima ip bilan yana oq ipni o'tkazib olibdilar. Ha kuyov bilan to'niga o'tkazib, nimaga o'tkazasan, oqliq bo'ladi deydi. Keyin iloji opa iltimos chiqib keting shu yerdan, iltimos. Chiqib keting shu yerdan. Ko'ryapti, din deb shuni tushunib qoldi bechora. Ha, musulmonlar ko'p. Akalar, din bilasizlarmi nima? Allohning dini bir-birimizga chiroyli hurmat akalar. Allohning dini musulmon musulmon uchun jonini ham berib yuborsin. Jonini berib, pulini, vaqtini, bilimini qo'ying, u bir chekkaga qo'yib turing. Joyi kelganda jonini bersin musulmon musulmonga. Musulmon musulmonni aldamasin. Tasavvur qiling, liboy bozorga kiryapsiz, aldanmay chiqyapsiz. Jannat-ku bu. Mol bozoriga kiryapmiz, aldanmayapmiz. Meva bozoriga kiryapmiz. Aka, olmani usti yaltiroq-u, lekin ichi achib qolgan aka deyapti nagli. Biz uni odamni jinni bo'lib qolibdi deb o'ylaymiz. Aka, bu molim sutini sog'dirmagancha olib chiqib sotyapman deydigan mol purishni qayerda ko'rdingiz? Pul zarilib qoldi, o'zi zo'r mol edi, 72 litr sut beradi, o'zi 700 gram sut beradi o'zi. Kilolab mol sotayotgan. Nima qilamiz? Ertaman olib chiqib tortadiganga suvni ichqizib, chiqizib olib chiqib sotamiz. Ye. Qani? Xo'p, kim nima xohlasa qilaversa, savol. Musulmonlik qatta bo'lmasin? Qani qatta shuni topaylik? Topaylik, qatta shu? Hali aytganda uyda ota-onasiga do'q qilib, baqir-chaqir qilib chiqib olib, святой im deydigan, публика ga o'ynaydigan. Святой bu joyda siz ras святой deyapmiz, uyda ham. Xo'p bo'ladi dadajon, chiqmaymi? Xo'p bo'ladi. Onami qovoqlari solingan o'tiribdi. Oshni uzr, oshga bormayman. Что-то не то. Onam настроение kayfiyatlari yo'q nimagadir. Agar kuldira olsam, boraman oshga. Bo'lmasam uzr. Deb qarasang, ona G'amgin o'tiribdi. Ha, buva yo ona yo aya, ha, maoshga ketdim. Yep. Mayli, qattiq gapirib olmay. Bu ish emas, bolalar bu. Xudo Qur'onda bitta gapni gapirdimi, unutmaylik. U sizda, manda bo'lishi mumkin несерьёзный gap. U sizda va manda bo'lishi mumkin mayda chuda oldi qochdi gap. Siz bandasiz, man bandaman. Bizda bo'lishi mumkin akalar, Allohimiz shuna buyuk zotki, unda mela cho'pga mayda chuda e'tiborsiz gap yo'q Allohda. Bu nima degani? Qur'on Allohning gapimi? Bu hamma gap серьёзный gap, bolalar. Ota-onani arab tilida validayn deydi, ota-ona degani. Bitta-bitta aytaman, siz abun va ummun deydi, dada va ona deydi. Ikkovini bitta qilib olsa validayni deydi, ota-ona deydi. Xudo Qur'onda ota-onangga zo'r qaragin deydi. O'lgandan keyin qo'y so'yib 40 kilo guruchdan desa, oq urug'dan olib kel, zo'ridan olib kel, dastdan olib kel, qimmat bo'lsa ham gilosni olib kel deb u osh qilib yedirishimiz nima deb o'ylaymiz? Tirikligida to'rtta shashlik olib kelmaganmiz, zo'r qaramaganmiz, xizmatni qilmaganmiz. Masalan, man o'zimga olay shu yomon joyini, xo'p, mana qaramadi, o'lgandan keyin ha desa, nima endi 30 donani maydalasangiz 200 kishiga cho'tka ehson bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz? Men buni riyo isbotlab ham beraman buni. Agar samimiy bo'lganda ota-onasi tirikligida zo'r qarar edi. Bolalar, yigitlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Endi gapirsak gap ko'p. Endi ma'ruzalarimizni ham o'zi ko'p eshitasizlar. Faqat Hazrat Ali bitta gaplarni eslatib qo'yay sizlarga. Hazrat Ali aytganlar, gapirayotgan odamni o'ziga qaramanglar, so'ziga qaranglar deganlar. Chunki inson sifatida kimdirlarga mani basharam yoqmasligi mumkin, qilig'im yoqmasligi mumkin, o'zim yoqmasligi mumkin. Shuning uchun chanqadingizmi, u suvni piyolada beradimi, baklashkada beradimi, bonkada beradimi, ichamiz u. Men bonkamanmi, baklashkamanmi, piyolamanmi, menga qaramanglar. So'zimga qaranglar. Mana bir emas, ikkita kamera bor. Любой temada yoqmagan, noto'g'ri deb isbotlab bersangiz, tikka turib qo'limni ko'ksimga qo'yib, именно sizdan uzr so'rayman. Agar isbotlab bersangiz noto'g'riligini. Mana bu Qur'on, bu hadis, bu qonunimizga mana to'g'ri kelmaydigan gapni gapiribsan-ku deb isbotlab bersangiz, bunday qo'limni, mandan 20 yosh kichik bo'lsangiz ham, uka uzr. O'sha kuni gapirib yuboribman. Biror kun kaminatda to'y bo'lganda o'shanda uzrimni so'rab qo'yaman yana alohida deb uzr so'raveramiz. Deganim, dinimizdan 1 millimetr o'ngga, 1 millimetr chapga chiqqanimiz yo'q. Faqat sodda o'zimizni tilda tushuntiraman, tushuninglar degan ma'noda. Akalar, o'zing yaxshi ko'rganda boshqaga ravo ko'r deganlar, akalar, jannatni yaxshi ko'ramiz. Mana siz любой laringga olib borib, assalomu alaykum, oshna yaxshimiz, jannatni yaxshi ko'rasizmi desam, ha deysiz, men ham yaxshi ko'raman-da. Do'zaxga tushgingiz kelmaydimi desam, yo'q deysiz, men ham tushgim kelmaydi-da. Lekin sizlardan ko'ra hali madrasada o'qiganim uchun, ikkita madrasada o'qiganman. Sizlardan ko'ra Qur'on, hadisni yaxshiroq bilganim uchun jon kuydirib gapiraman. Jon uka, jon aka deb biz endi iltimos qilamiz xolosda, endi buyruq bera olmaymiz, shuna deb gapiraman. Sog' bo'linglar, duo qilaylik. Bu ukamiz Ziyovuddin baxtli bo'lsin ilohim. O'sha nikohlari muboraklik, barakotlik bo'lsin. Allohning omonati deb qabul qilib, zulm qilmasdan, Payg'ambar alayhissalom ayollariga chiroyli munosabatda bo'lganlar, xuddi shunday munosabatda bo'lib, chiroyli, baxtli hayot kechirishini Alloh o'zi nasib qilsin. Kelajakda ota-onalarga rahmat olib beradigan kelin kuyovlar bo'lsin ilohim. Bu kelin kuyovlarimizni ota-onalarini, opa-dada katta buvalarini Alloh salomat qilsin, ko'p yillar bularga bosh bo'lib, duogo'y bo'lib yurishsin. O'tgan opa-dadalarini Alloh oxiratlarini obod qilgan bo'lsin, yotgan joylarini jannat bog'laridan qilgan bo'lsin ilohim. Bu joyga hurmat qilib kelgan hammalaringga rahmat. Endi bu bizni to'yimizdek, endi jiyanimiz uylanyaptilar. Sizlar mehmonsizlar, biz mezbonmiz. Kelin tomonda ham hozir bildim, biz o'zimizni qarindoshlar ekan. Qadamlaringga hasanot, sizlarga rahmat. Ichimizda qarzdor bolalar bo'lsa, Xudodan so'raylik ilohim, yordam bersin, qarzlaringdan qutulinglar ilohim. Ishi yurmayotgan do'stlarimiz bo'lsa, Xudodan so'raylik. Xudo bizni eshitib turibdi, ilohim, Allohim o'zing mehribonsan. O'sha do'stlarimizni ishlariga o'zing barakotlar bergin, saxiy boylardan bo'lishsin. Birorta muammosi borlar bo'lsa, Xudodan so'raylik, muammolarga chiroyli yechim bergin ilohim. Farzand talablar bo'lsa, ilohim solih o'g'il, soliha qizlar bersin. Uylanmagan bolalarga eslik, xushlik, ibolik, soliha kelinlar bersin. Otasi, onasi o'tganlarni oxiratlarini Alloh obod qilgan bo'lsin. Ota-onasi hayotlarini ilohim baxtlaringga ota-onalaring salomat qilsin. Sizlarga ularni zo'r xizmatlarni qilib, roziliklarini olib, duolarni olib, sizlarga ko'p yillar nasib qilsin, ya arhamar rohimin. Rahmat hammalaringga, sog' bo'linglar.